Infobiznesni o'zi bo'lishini sababi umumiy ilmsizlikka borib taqaladi. Odamlar kitob o'qimaydi. Kitoblar ko'p, internet ochiq, YouTube bor. Endi hamma infobiznesni ham tanqid qilib bo'lmaydi. Qaysidir birlari kerak, chunki oddiy mana tadbirkor bilan gaplashyapman. Kim sotar ekanlar? Instagramlariga kirsangiz, dastavka deb yozib qo'ygan. Yetkazib berish emas, dostavka emas, v emas, dastavka. Tonirovkani ko'rasiz, to'g'rimi? Tonirovka. To'g'rimi? Bamper so'zini ko'rasiz, bamfer deb yozib qo'yishadi, to'g'rimi? Ya'ni umumiy ilmsizlikka ham borib taqaladi. Shuning uchun ba'zida mana shunaqa oddiy elementar narsalarni tushuntiradigan infobizneschilar ham kerak. Masalan, oddiygina HR degani bu nima? Human resource, xo'p, uni vazifalari nima? Haligi e'lon berish, odamni ishga qabul qilish, ishda adaptatsiyasini yo'lga qo'yish, uni rivojlantirish, ushlab qolish kabi bosqichlari bor. Mana shuni oddiy, xuddi men aytib bergani uchun ham qanchadir summa pul qiladi odamlar. Ko'plar uchun bu ham yangilik bo'ladi. Aslida bu narsalar internetda o'zida bepulga mavjud.